Yangi Ariq 24 kanali. Yangi Ariq 24 kanali. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, Yangi Ariq 24 ni doimiy kuzatuvchilari. Do'stlar, xabarlaringiz bor. Kuni kecha tumanimizning markazini ko'plab yerlara kamera, ko'plab yerlara tezlikni o'lchaydigan radar mindi. Bizda hozircha aniq ma'lumot yo'q va ko'rinishidan kuzatuv kamerasidan bildik biz. Shu va shunga o'xshash narsalar qo'yildi. Biz hozir Yangi Ariq tumani yo'l harakati xavfsizligi bo'lim rahbarina murojaat qilacakmiz. Ya'ni o'zlarimizning xalq tilida aytilganda nachalnik Gayga murojaat qilacakmiz. Bizlarga rasmiy munosabat yoki bo'lmasa bizlarga ma'lumot berishingizni so'raymiz. Aynan tumanimizning markazida qo'yilgan xalq tili bilan aytilganda 02 svetofor deb aytiladi. 02 svetofor yana qo'yilgan kamera shaklindagi kuzatuv kamerasini yoki bo'lmasa tezlikni o'lchaydigan radarmi shu haqidagi bizlarga ma'lumotni berishingizni so'rab qolamiz va qilaversa tumanimizni qurug'undan qo'yibdilar. Bu qurug'da qo'yilgan kameramı yoki tezlikni o'lchaydigan radarmi shuni ma'lumotini berishingizni so'raymiz va qilaversa hozir bizga yana bir yer bordik. O'zlarimizni Yangi Ariq tuman tibbiyot birlashmasini aylanmasında, ya'ni aylanadigan qismida shu yerda yana bir radar qo'yibdilar. Bu radarimizni biz hali avval ko'rmadik. Hozir nov radar bu. Bu tadbirkorlar tomonidan qo'yilib turdi, qo'yildi. Xususiymi yoki sizlarga qarashlimi? Shu haqda bizlarga ma'lumotni berishingizni so'raymiz va tezlikni o'lchaydigan radarmi bu? Hozir mashinada bir 2-3 marta o'tib sinab ko'rdik. 2-3 marta o'tganimizda bizning mashinaning nomerini aytib turibdi. Quri bizniki emas, o'tgan mashinaning nomerini aytadi, qaytgan mashinaning nomerini aytadi. Bu nov maqsadda qo'yilgan, nov nishatib ishlaydi, ishlab tartibi nechik. Shularni haqida bizlarga bir ma'lumot berishingizni so'rab qolamiz va qolaversa shu ma'lumotlarni hammasini biz bir to'plaganimizdan keyin ijtimoiy tarmoqlarga, ya'ni sizlarning e'tiborlaringizga havola qilib ko'rsatamiz do'stlar. Hozircha bizda shunday yangiliklar tumanimizning markazini ko'plab kameralar va qolaversa tezlikni o'lchaydigan radarlar o'rnatildi. Yo'l harakatini qoidalarini amal qilib yurishlaringizni so'rab qolamiz hurmatli shofyorlarimizdan. Tez orada bu radarlarimizni yoki bo'lmasa kameralarimiz haqidagi batafsil ma'lumotlarni Yangi Ariq tumani nachalnik Gaydan o'zlarimizga bo'lgan ma'lumotlarni yig'ib to'plab olib, sizlarga e'tiborlar va havola qilib olamiz do'stlar. Shuning uchun bizni kuzatishda davom etinglar, like bosib, obuna bo'lib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lasizlar. Hammangizga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yangi Ariqda eng yangi yangiliklar bizning kanalimizda chiqib boradi. Rahmat katta.